Assalomu alaykum, bugun agro kuzatuvchilari. Mana bugun biz Andijon viloyati Asaka tumanidamiz. Bu joy 9 sotixli maydonimizda Valijon akamni ko'chatxonalaridamiz. Hozir bu yerda nima qanaqa uslubda yetishtirishlari, nima sortlari i qanaqa substratga tayyorlanishlari hammasini o'zlaridan to'liq ma'lumot olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum Valijon aka, yaxshimisiz, tuzumsiz? Rahmat. Tuzumsiz? Bo'ldimi dehqonchilikda aka? Mana ko'rdingiz, hozir ko'chatxonangiz bilan bir aylanib, ancha-muncha ko'rdik, fikr almashib, gaplashdik, shuncha. Aka, bu ko'chatlar bir ajoyib bir holga kelyotgan ekan. Hozir bu ko'chatlar qanaqa uslubda yetishtirilyapti? O'zimizni maxsus qoliblarimizga nima qorishmalar solgansiz? O'shalar bilan bir tanishtirib o'tsangiz, bu qiziquvchi obunachilarimizga. Albatta. Mayli, xudo xolasa ko'rsatib ham beramiz inshaalloh. Bu yil istixonamizga oldin ko'rgansizlar, YouTube'da misol qo'yganmiz, qulpni yetishtirganmiz. Hozir qulpni umuman yetishtirmaymizda, mevaga faqat ko'chatxona. Bu yerda mana avatar uzumlarni ekib qo'yganmiz. Bir 2 yildan keyin bu yerda ham faqat bog' bo'lib qoladi. Ko'chatxonamiz yana boshqa joylarda bor, ko'chiramiz. Bu yerda eng asosan tray usulda ko'chatlarni yetishtiramiz. Meva asos umuman olinmaydi. Osha qishdan chiqish davrida, fevral oylarida bu ekamiz. Yer tozalanib, dezinfeksiya bo'lgandan keyin kasallikdan xoli holatda sog'lom ko'chatlarni ekib turib, Koreya usulida. Koreyadan yerda qilishadi. Sabab bu yerda yomg'ir yaxshi yog'adi, namlik yaxshi bo'lgandan keyin tomir yaxshi rivojlanib, yerga yaxshi o'tiradi. Bizda endi yerga emas, osha 10ga 10 stakanlarda qilinamiz, mana bu yerda ko'rishingizlar mumkin. Ko'chatlarimizni mana bostirishni boshlaganmiz. Endi bu sotuvga ham oz miqdorda bor, asosan o'zimiz uchun qilamiz. Endi buni misol kimdir kasetaga qiladi, 72 talaga, kimdir 48 talaga. Uni ham agrotexnikasini to'g'ri qilsa, arzonroq mahsulot olishda imkoni bor. Endi bizda mahsulotimiz qimmatroq, sababi o'ziga yarasha rasxoti bor, o'ziga yarasha buni natijasi ham shunga yarasha bo'ladi. O'zimiz buni ko'rdik. Hozir mana mashinalarga hech qancha bo'lgan yo'q. Gavharini misol 1 santimetrdan oshiramiz buni. 1 santimetrni oshirgandan keyin jiddiy substrati torf, biogomus, keyin tuproq solganmiz. Ozroq tuproq namlikni ushlab turish uchun torfimiz bilan biogomusimiz ozuqa bo'ladi, ham masalaniki nima deydi, havo olishni yaxshi qiladi. Tomirlar chachilib yaxshi rivojlanadi. Tomirda yana qolgani yerga o'tib ketadi. Osha shunday holat. Bularimiz hozir boshlaganingizga necha kun bo'ldi? Bundan keyingi chiqqan bolalarini olasizmi, olmaysizmi? Bir ona ko'chatdan, onalik ko'chatdan necha tupgacha bola ko'chat olasiz? Endi hozir bu yerda ot ekish davriga bog'liq. Ekish davrida 60-70 kunlik bo'lish kerak ko'chatlarimiz. Endi ayrim holatda 50 kunlik bo'lishi mumkin. Shu boshida olinganini ertaroq ekamiz, keyingilarini misol sentyabrda 15igacha ekadigan bo'lsak, shu davrgacha eng kami shu 50 kunlik bo'ladi. Siz o'zingizga qachongacha ekishga maqsad qilgansiz? Bu ko'chatlar asosan o'zimga tayyorlayman dedingiz. Maqsadingiz mana bu yil 40 sot ekkan ekansiz. Necha sotigacha ko'paytirish niyatingiz bor? Inshaalloh. Necha dona ko'chat ekish maqsad? Bu yil 1 gektardan oshiqroq joyga ekamiz. 1 gektarga bir 80 mingta atrofida ketadigan bo'lsa, bir 150 mingta ko'chatni niyat qilganmiz olishdi. Xudo xolasa bundan ortib qolar. Rossiyadan ham zakazlar tushyapti. U tomonlarga balki berarmiz. Qiziquvchilar bo'lsa, o'sha yerdan ham zakazlar ancha-muncha olganmiz O'zbekistondan ham. Bu yerda asosan Kingsbury, Betaberry bor, keyin Mehang degan ko'chatlarimizdan olganmiz. Endi arzon ko'chat deganlarga kasetnikda qilganmiz. Ularda Solhan Mehanglar bor xolos shunda. Yaxshi, zo'r. Siz mana hozir tayyorlanadigan qorishmangiz asosan biogomus, torf va turpo aralashtirgansiz. Asosan shu yerda ekilgani uchun maqsad shu uchun turpo aralashtirgansiz. Shuning uchun yerga ekilganda zarar yo'q. Masalaniki stilaj usulida qiladigan bo'lsa, toza kokosiy substratga qilsa bo'ladi. Kokosiy substratga kokosiy substrat tushib ketadi. Endi tuprog'ini ham ozgina miqdorda bo'lgandan keyin o'zi misol hech qancha daxli u darajada bo'lmaydi. Misol ozgina buning ichidagi 100 gram tuproq kokosiy substratni namligini ushlab, zakligini oshirib yubora olmaydi. Shuning uchun misol buni ham bemalol stilaj usulida qilsak bo'ladi. O'zimiz ham bu yil sinovga ekib ko'ramiz, niyatimiz bor shunday. Lekin asosan shu yerga ekish maqsad qilingan. Yerga ekish maqsad. Hozir O'zbekiston jarayonida misol mana yerda 5 mingtadan oshiqroq mikroelement bo'lsa, kokosiy stilaj usulida qilganda u darajada bera olmaysiz. Misol mana bu yil o'zingiz Toshkentliksiz, Eka bozorda ham misol katta-katta joylarda bordik, misol katta-katta gektar ekadigan akalar bilan gaplashdik. Yerda yetishtirilgan qulpnoy bilan stilajda qilinganini mazasi boshqa bo'ladi. Baribi yeta olmaydi. Eka bozor deyishyapti. Men o'zim bilan ko'zim bilan ko'rmadim, lekin ashyo sotayotganlar Eka bozor yerdigini so'rayapti deyapti. Sababi u yerdagi mikroelement, oziq moddalarni siz ashyo qo'lda berib yetkazib bera olmaysiz baribi.
Ya yetkizib bera olamiz. Hali u darajaga yetgan. Ya ilmni u darajada yetkiza olmaymiz. Hali unaqa agronomlarimiz yetishmayapti. O'shaning uchun ham. Lekin meni olib kelishadi. Koreyada meni o'zingiz bo'lib kelgansiz. Ko'rganmiz. Chunki meni hozir Turkiyadagi agronomlarimiz ishlashyapti. Men o'sha bir nechta joyga kirib yeb ko'rdim. Haqiqatan yerdagi bilan birga bir mazasi keltirilgan. Haqiqatan keltirilgan, lekin ular sirini ochishga kelinmayapti. Rossiyada ishlab kelgan agronomlar ham o'sha qo'shni davlatlarda ishlayotgan, shu sohada ishlayotganlar ham kelib o'zimizni amaliyot qilib, shu rivojlantirishni shunaqa niyatdamiz. To'g'ri, spetsialni bu endi yengillik bo'layotgani uchun. To'g'ri. Buni mutaxassisi yo'q. Bizdagi agronomlarimiz shu gidroponika sohada juda ham anaqa kuchli agronomlarimiz bor. Ular asosan mana pomidor mazasini keltirishyapti, bulg'or qalampir, bodringlarni chiqarib kelishyapti. Endi buni ham qasr bittasida sal oson narsa o'zi, qiyinchilik joyi yo'q. Endi ilm yetishmaganligi uchundir bo'lsa kerak. Koreyada ham shu davrgacha misol yeri kichkina bizdan aholisi 2 barobar ko'p, lekin hozirgacha 55% yerda bo'ladi, 45% silaj usulida bo'ladi. Tushundim. Shuning uchun bizda hali ona zaminda yerimiz juda misol bizda boy hosildor, yerlarimiz bepoyon. Bemalol yerda rasxod kamroq, bemalol yaxshi ilmini qilsangiz, stilajdan ko'ra ko'proq daromad olish imkoni bor. Bizda mana o'zi sal o'zi noto'g'ri ketadi-da, mana hozir yerdan foydalanish kerak deganingizda, bizning yer maydonimiz juda ham katta. Mana hozir o'sha prezidentimizga qarorlari bilan shu 30 yilga ijara asosida yer berilyapti, 30 sotidan 50 sotigacha. To'g'ri, bu narsani biz shu O'zbekistonning har xil hududlaridan birma-bir aylanib, shu mijozlar bilan gaplashib yuribmiz. Bu Xorazmga, Qoraqalpog'iston, Buxorolarni juda ham sho'rligi baland, qumloq yer. O'shan ularga uji ko'taradi. Gidroponika ularga shart qilish kerak, ularga shart. Shu suvlari ham juda ham anaqa osmos anaqalar bilan suvlar bilan filtrlari bilan ular endi ular majbur ham. Bizni bilamiz, shu vodiy, Toshkent viloyat juda ham unumdor yerlar. Albatta, suvlarimiz misol juda yesilari ham. Yesilari ham mana juda ham anaqa ekan. 05, 07 beradi deysiz-ku. Juda ham bir to'g'ri keladigan. Keyin bu aka mana ko'rdim, hozir bu yerda tayyorlayotgan uslubingiz stakanda tayyorlayotgan ekansiz. Nimaga aka buni kasetalarda tayyorlasangiz bo'ladi-yu, shu kichikroq, shu ko'proq ko'chat qilsa bo'ladi shu o'ziga. Nimaga uni maqsadini tushuntirib ketsangiz. Mayli, endi hozir misol kasetada tayyorlaydigan bo'lsak, misol mana 72 talikda misol necha gram bo'lishi mumkin? Bir 20 gramdir balki, 30 gramdir. Lekin bu 60-70 kunlik qilsangiz tomir qisiq bo'lib qoladi-da bu yerda. Nafas ola olmaydi, tomir chirishni boshlaydi-da. Bunga endi bir oylik qilsangiz bo'laveradi. Bir oylik qilib tayyorlab, misol arzon mahsulot qilib eksa bo'ladi. Misol gektarga ekkanda, misol odam ko'chatga ko'p pul ketib qolyapti desa, hammasi o'zining xohishiga bog'liq. Kimgadir 100 gram hosil qoniqtiradi, menga yetadi deydi. Misol 80 mingta ekkan bo'lsa, menga 8 tonna bo'lsa bo'ladi deydi. A kimgadir yarim kilo 600 gram olish kerak. Shuning uchun bizni maqsadimiz shu, ozroq joydan ko'proq hosil olish. Lekin bu kasetada ko'chat tayyorlandi, ko'chatdan hosil olmadi, bo'lmaydi degan narsani o'zi yo'q. Bo'lmaydi degan narsa. Bo'ladi. Albatta bo'ladi. Ochiq tomirdagilarni ham ekib, shuncha vaqtdan beri daromad olib kelishgan. Albatta. Bizda haligacha ham Toshkent viloyatida biz yuramiz, o'sha haligacha o'sha uslub 40 yillik 50 yillik uslublarni tayyorlashadi, suvga tushib ekib, shu yulma ildiz, o'sha 15 kun 20 kun stress olishlar, chilla suv ichishlar, o'sha yerdan o'zi o'sha paytdan kelib kelganda, kelib chiqqan. Lekin bo'lmaydi emas, hamma ish bo'ladi. Ochiq tomir yeganingizga uzr, gapingizni oldim. Koreyada ochiq tomir, shu usulda ochiq tomirda qilinadi. Lekin o'zining agrotexnikasi bor, qayerdan yertaydan suv berishlari bor. Shuni agar to'g'ri bajaradigan bo'lsangiz, ochiq tomirda ham misol mana bu yerda hozir havo isiganda ozgina misolda tomir isiydi-da, qiziydi. Lekin ochiq tomirda qilsangiz, yerni ichida qilsangiz, yer qishda sovuqdan ushlaydi, yozda issiqdan ushlaydi. Yashin shu joyiga men bitta foydasi bor. Bitta qo'shimcha qilib aytib ketaman. Mana siz tayyorlagan ekansiz. Biz hali bu narsani prosta boshlanishini video qilib tayyorladim. Emin shu pol usul qilib, o'zimni shu tajribamdan o'tib, shu kasetda qizib qolishlarini, o'sha mana shu yoniga qilib, bu 5-6 yil oldin hammasi sinovdan o'tgan, qizib qolishi, bu ildiz olishga zo'r sharoit. Bunga uni axlajlaymiz yo, boshqasi yo, uni tayyorlash o'zini tartiblarimiz. Ochiq maydonga shu 3-4 gektar maydonlarimiz chiqishyapti, o'sha ko'chat tayyorlaymiz degan
o narsasi hammasi sinovdan o'tib bo'lgan. 15 kun 20 kun zo'r ildiz olyapti-da, u yog'iga уже 2 oy 70 kun 80 kun boqa olmayapmiz. Уже ildizni shunki qizib qolgandan keyin qizdirib ildizni shikast etyapti. Shuning uchun maqsad qildim, shu yer muzdek bo'lgani uchun shu yerda taylab olaman. 30 kun 40 kun o'tda turpoqqa o'tib ketmaydi. Bu yerda yerda taylangandan keyin bu o'zi hisobi yo'q. Yeringizni zo'r taylasangiz, g'oveligi oshadigan bo'lsa, g'oveligi oshsa bu 30-40 santimetrgacha o'sib ketishi mumkin ildizi. O'shaning uchun o'zini maxsus matolari bilan sop turib, shu o'shatda o'zida ildiz rivojlansin va sog'lom o'sadi. Har bittasiga turpoq aralashmagan, o'zini mikroelementlarini berib turib, yoritib boramiz. Xudo xolasa ko'rsangiz, mana hozir siz aytib qolish, gap chiqqanishni aytib qoldik. Xudo xolasa videolarimizni tomosha qilib borsanglar, ko'rib borasizlar. Bizi ham şöyle sizga o'xshagan tajribali, fikr almashadigan, ilmi bor, şu mutaxassislar bilan gaplashib, şu qarorga kelib, şu 2 yildan beri şu to'xtamga keldi. Hamma zakazga qarab ko'cha tayyorlab beriladi, to'g'ri. 72 tali kasetni tayyorladim. Ko'rsatsangiz, o'sha 48 tali, 45 tali yacheykasi o'sha 2 barobar kattada. Katta. 2 barobar katta. Shu havo aylanishlari shunga yarasha 2 barobar yaxshi bo'ladi. Tomir shunga yarasha 2 barobar rivojlanadi. O'zini badani shu 2 barobar yog'on bo'ladi. Bu uje tabiiyki, bu uje tezroq hosilga kiradi. Albatta, albatta. To'g'ri, bu kichkina kasetlarda boshqalarda tayyorlanadi. Uni 1 oylik ko'chatdi, bu degani yana yutqiziladi-da ekilgandan keyin. Misol uchun bekordan bekor 70 kunlik deyilmaydi. Ha, shunday. Yana 70 kunni hosilga kirib ketadimi? Bu degani 1 oylik ko'chatda ekiladigan bo'lsa, bu uje 100 kundan keyin hosil beradi. Shunday bo'ladi. Undan ko'ra bu qisqa kichkina joyda buni ko'chatni tarbiyalab, 30 kun 30 kun emas, 60 kun tarbiyalagan boshqami? Qattiq 2 sotik joyda 100 mingta ko'chatni, 100 mingta ko'chatni 1,5 gektar maydonda yana 1 oy boqqani qancha? Albatta. Qancha xarajat? Bu degani 10 barobar ko'p xarajatga tushib ketadi. Buni sekin-sekin yetib boradi xalqimiz. Ko'chatni yarim pulga sotib olaman deyiladi-da, lekin shu katta maydonga dori bilan chiqib ketganini o'zligisi bilishmaydi. Shunday, shunday. Undan ko'ra kichkina joyda o'sha hamma narsalarini tayyorlangan, yetilgan ko'chat olib ekilsa, u maqsadga muvofiq, bu hamma narsasi shu ilm fanda ham siz ham mana o'rganib kelgansiz, hamma yerda tasdiqlangan. Buni o'zini kuni bor. Albatta. Hammaga hech kimga sir emas. Biz ham 20 kunlik 30 kunlik ko'chat ekib, daromad olib yurganmiz, qilingan. Uni endi shartlari shu avgust sentya le oylarda ekish kerak. Chunki uje kechikib ketadi. O'sha g'ovlamaydi, pishmaydi, o'sha badani pishmaydi. Shuning uchun mana hozir bizni maqsad qilingan shu 1 oy qo'shimcha 1 oyi, 1 oy emas, 2 oy ko'chat maydonida boqib turib, qisqa muddat tiplisiga ekib turib, kam xarajat bilan tezroq hosilga kirib olish kerak. Bizlar mutaxassislar bir ikkitasi bilan gaplashib qoldik. Trey ko'chat deganda, trey ko'chat shu Yevropada tayyorlashganda 7 oydan 9 oygacha boqilar ekan o'zi bu. Buni o'zini xulidan soatlari bor, boshqasi bor. Bizda hali ko'chatchilikda hali biz 10dan 1ni ham qadami bosib qo'yganimiz yo'q. Shunday, shunday. O'shanda 35 kun 40 kunda uje hosilga kirdi deyishyapti-da. Bu uje ular ko'rib, nechta hosil, necha gram nima olasan, hamma narsani uje yetib bera oladi. Frigo haqida gapiryapsiz-da. Yo'q, trey ko'chat. Trigo frigoni biz Italiyadan Alba ko'chatni olib kirdik. U frigo ochiq ildiz. Ochiq ildiz. Ochiq ildiz tayyorlanib turib, sakenda 6 oy, 7 oy qilib. Yo'q, ochiq ildiz. Och gapingizni bo'ldimi? Ular 6-7 oy shu o'zini joyida, maxsus joyida qumoq yerda yetishtiriladi. Ularda juda ham katta maydonda yetishtiriladi. U ham xuddi shunaqa sizningkiga onalik ko'chat ekiladi. Bu yerda bilishim bo'yicha qo'l mehnati ketmaydi. O'ziga xolicha bu qumni yetishtirib ketadi. Bu yerda uni soni bo'lmaydi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi bola deyiladi-yu, sifati buzilib ketadi. Unaqa narsa sifati buzilib ketadigan mani o'zim tushunsam, yana bilmadim, katta agronomlar biladi-yu, uchinchi, to'rtinchi boladan ham zo'r hosil olsa bo'ladi. Prosta bunda shu nechidir kundan keyin bu o'shani darajasiga yetishadi. Shunday bo'ladi. Chunki birinchi bola may oyida bergan bo'lsa, ikkinchisini may o'rtasida, uchinchisini nena boshida, buni kuni qisqa. Albatta. Xuddi bir uchinchi sinf, ikkinchi sinf, birinchi sinf degan narsa. Buni ham uchinchi, to'rtinchi bolani ham boqsangiz, shu qaysidir muddatdan keyin bu ham mana birinchi bolaga yetib oladi. Yuqorida aytdim-ku, biz ham o'sha keyingi olinganlar boshlanganlar oxirida ekiladi. Prosta ajratib olish kerak bo'ldi. Sartirovka qilib olasiz. Sartirovka qilinadi. Sartirovka qilishdan maqsad hammasini, misol uchun, misol qo'y boqadigan bo'lsangiz ham, o'tda 30 kilolik vessi ham, 40 kilolikdan ham, 50 kilo, 100 kilo vessi ham bitta qo'riga olib kirib boqa olmaysiz. Shunday. Chunki uni
100 kilo vesliyle kop yiyip koyadı. Şimdi. Bu küçükler kem yiyip kop getirdi. Lekin 30 kilo vesliyle, 30 kilo kozulanı, 30 kilo ile adelini, 80 kilo, 80 kilo, 50 kilo adelini adelini bakılıyor musun? Hammasidan yukarı hasılası bulalım. Şuna kabul edin. Prost araylaştır koyuş gerekmez. Uşağını size etibar veririz gerekmez. Sertrupke köprü aldık. Sertrupke. Uşağı Avrupa'da hem Tayland'a joylan, cüdeyen bir kurdum. Şu mutakaslamayla gaplaştım, videolarını kurdum. Ulanayım hiç bize hem opki geldiğimizde üç kol tork razmirdi pilüsün olmadı bize. Uşa razmirdi kep geldi. A minuslar uşalar bile kildi. Otta hiç kanaka anaka cüyo oza. Sıra sıra ara. Adi narsa. Adi narsa. Prost uşa kunda teyelenerken. Bizi o narsa ana kunda teyelenişlerinde bir 15 yıl 20 yıl oldu. Atırgül kalamçılarında başına kılı teyele yürerdi. Uşağından bize de kum imkanı yok. Ki kum kızıp kaladı tez. Tezdirinden su tartık etken için. Bunlar da klimiden başka da. Klimi. Namlı havada. Namlı havada. Biz uşağın için kakosu. 30'dan aşmaydı kararatı. Kakosu substrat tellegenmiz. Maksat. Frigo'da kurdi, ildiz, yoğun yoğun. 10'dan 20'te geçen. Toru ok ildiz ok ildiz başına kalsın. O süp etken. Bize de kaset neydi tellegenimiz için. Torf gen tellegen şart değil mi? 100% torf ki. Onu o'zini torfga tayinlanganda ham shartlari bor. O'zimizni o'sha maxsus qolplarimizga soladigan o'zini narsalari bor. Keramzik tosh qipig'ini solinadi. Agroperlit solinadi. U maqsad nima sababdan solinadi? G'o'yligini oshiradi. Shunday bo'ladi. Keyin ikkinchidan ildiz to'g'ridan to'g'ri o'sib kasetiga urilmaydi. U 1 kun 3 kunda o'zini kerakli elementini bersiz bilasiz. Kasetlar tegiga yetib oladi-ku. Bu o'sha kam muddatda yetib borib, o'sha toshlarga urilib, o'sha ildizni parchalanib, o'sha ko'proq ildiz borib, o'sha ildiz tizimi ko'proq bo'lib boradi-da, yetiladi. Shunday. Bu qancha ildiz tizimi qancha ko'p bo'lgan yerishi, ertaga yerdan oziq olishi ham shuncha ko'p bo'ladi, hosillarligi ham shuncha yaxshi bo'ladi. O'shanga ko'chat oluvchilarga e'tibor beradigan narsalari shu. Albatta. Endi siz ham o'zingiz fikringizni aytsangiz, aka, nima deysiz shunaqa narsalarga, to'g'rimi, noto'g'rimi? Endi meni fikrim holidan, o'zini niyatidan, o'zini sharoitidan kelib chiqib ko'chat tanlaydi. Hamma baribir eshitganini hammasini qilmaydi-da, o'zi ishongan narsaga ishonadi. Misollarga siz u gapirsangiz, men bu gapirsam, bu yoq gapirsa, hammasini tahlil qilib turib, manosi to'g'ri ekan deb qiladi. Bir marta qiladi, ikki marta qiladi, o'zini tajribasidan kelib chiqib, keyin mana shu to'g'risini topadi. Endi xolis sharoitdan kelib chiqib, xolisa 72 talik kasetnida oladi, xolisa 48 talik kasetnida, xolisa katta stakanda, oddiy stakan ekilgan bilan hammasi ham shu bizniki mini tray hisoblanadi, tray bo'lib qolmaydi. Shunaqa. Misol oddiy misol yulib turib buni, asha stakanga o'tkizsangiz, mana shu stakandagi ko'chat bo'lib qoladi. Lekin o'zining agrotexnikasi, qanaqa ozuqani qachon berish kerak, qanday haroratda ushlash kerak buni, qachon qanday ozuqani berib bo'lmaydi. Shuni hammasini agrotexnikaga to'g'ri qilmasangiz, bu g'ovlab qoladi-da. Ko'chat berishi, ko'chatni meva berishi kamayib ketib qoladi. To'ppa-to'g'ri. Shuni asosan bilib turib bajarmasangiz, misol 6 oy, 7 oy hosil ololmaydi-da, bir marta gulladi, ikki marta gulladi deydi-da, misol bir marta, ikki marta hosil olgandan keyin u g'ovlab yaxshi bo'lmay qoladi hosili. Shuning uchun bu faqat tajribaga kelib chiqadi. Shunaqa. 1 yil qiladi, 2 yil qiladi, xudo xolasa hamma insonlarimiz sekin-sekin to'xtamaslik kerak. To'xtamasa, izlansa, hamma izlanib, biz ham inshaalloh hamma narsani bilamiz deymiz. Albatta. Endi izlanib, o'sha ko'rib, hamma viloyatlarni, hamma sharoitlarni mana Bodiyga tashrif buyurdik, hamma yoqni ko'rib kelyapmiz. Hammaning uslubi o'zi uchun to'g'ri. To'g'ri. O'sha bizaniki ham to'g'ri demaymiz, noto'g'ri bo'lgan joylari bo'ladigan bo'lsa, negativni kommentariy bildirmasdan shu Varjon akam nomerlari bor. Biz ham o'zimizni nomerimizni qoldirib qo'yganmiz. Etib fikr almasanglar, biz undan ham xursand bo'lgan bo'lamiz. Xolisona, xalqimiz tezroq rivojlansa, xalqqa yordam bo'lish niyatida fikrlarni aytsanglar, albatta ham xursand bo'lardik. Xudo xolasa. O'sha ko'chatlarga ko'rdingiz, o'sha oldingi videolarimizda chiqarganmiz, juda ham ko'pchilik adashib qolishgan. Juda ham ko'pchilik odamimiz adashib qolishgan. Biz o'zimizga ham rasmiy murojaatlar tushdi o'tgan yili. Ha, mana o'zingiz ham ko'rgansiz-ku. O'sha ulardan keyin patere bo'lgandan keyin 20 kun, 1 oydan keyin ko'chat berasiz, misol ektirtirasiz, agrotexnikasini uniki bilan baribir hosil beryapti. Lekin 1 oy oldin u necha marta chopig'ini qilgan, necha marta ishini qilib qo'ygan. Shunday bo'lgan. Sizdan bir sim qimmatga olib turib, baribir hosil oladi. Daji ko'p ham bergandan keyin. Shunday. Uzi vaqt ko'rsatadi. Albatta. U hammasini vaqt ko'rsatadi. Okay. Shu ko'chatchiligingizni yana ham rivojlantirib, bundan-da 10 barobar emas, 20 barobar, 50 barobar kengayib, kengayib ketganingizni ham shunaqa videolar qilish nasib qilsin. Inshaalloh. Asosiysi shu oddiy o'zimizni qo'shni davlatlarda ishlab yurgan o'sha
anaqalarga yetadigan gapingiz bo'lsa, shu o'zimizni ham topsa bo'ladi shu pullarni. Albatta, ha. Obligatorli Rossiyaga yoki Amerikaga borib ishlash shart emas. Uni o'zimizda eng biznes qiladigan eng davri mana hozir keldi. Shunday. Hech qanaqa qarshilik yo'q, boshqa yo'q. Shunday. Mana oddiy bitta mana shu agro biznes qilib turib ham, mana qisi bo'yapti, to'g'rimi? To'g'ri. Mana o'zingiz mana 2 yil, 3 yil bo'lgan ekan boshlaganingizga shuncha darajaga erishdingiz. Albatta. O'zingiz turibsiz, mana 1 kunlik narsam 1 oylik oyligimni kuniga topolmayman kerak bo'ldi. Uzr, gapingizni bo'ldim. Koreyada topolmagan pulni 1 yilda shu yerdan oshig'ini topdik. Xudo bersa rizqingiz u yerda beradimi, bu yerda beradimi? To'g'ri. Niyat xolis bo'lgan deb o'ylayman. Ota-onamni mehnatini qilay, ota-onamga qaray, farzandlarimga birga yashay. Xudoim rizqimni O'zbekistonda ber deb so'raganman. Allohga shukr, rizqimni O'zbekistonda beryapti. Koreyadan ko'ra ko'proq beryapti. Undan hech kam bo'lmayapti. Shuning uchun boshqa yerda yurgan do'stlarimiz ham shunday kelib O'zbekistonda qolib ketgani bilan u berib qo'ymaydi Xudoim. Ha, Xudoimdan so'rayapti, harakat qiladi. So'rab uyda o'tirgan bilan baribir bo'lmaydi. Ilminizlarda o'zi misol yosh bo'lsangiz hamma narsa ko'rinib ko'rishingiz kerak. Vaqti sabab vaqtingiz bor sizda, bola chaqa anaqa nimalar kamlik paytda. Lekin yoshingiz u 30 40 dan o'tgandan keyin biladigan sohangizni ilmi bilan kirishingiz kerak. U siz kasb bo'lasizmi, dehqon bo'lasizmi? Boshqa sohali vakili bo'lasizmi? Boshqa kichkina hunarni o'rganib sizga 5 yil, 10 yil vaqtingiz yo'qda bu davrga. Sabab sizda farzand tarbiyasi bor, sizda rasxodlaringiz bor, ko'chada yurishingiz bor. Shuning uchun biladigan sohani yaxshilab rivojlantirsa tezroq natijaga erishadi deb o'ylayman. Aytmoqchisiki, ikkilanish kerak emas, ikkilanish kerak emas. Albatta. Yoshlar mana hozir maktabni bitiradi, orzusi Rossiyaga borib, ishlab, palon pul ishlab turib bitta mashina olishdi, ularning maqsadi, asosiy maqsadi. Shunday, shunday. Lekin hozir ikkilanish kerak emas. Hozir xato qilsa, hozir qilish kerak. Shunday. Qayta-qayta xato qiladigan bo'lsa, hozir unga tajriba. Ertaga o'zi bilmaydi, mana shu 5 yil ishlagan ekansiz, 10 yil, 15 yil g'izzet o'tib ketib qoladi. Albatta. Asosan viloyatdagilar ko'p ketadi, Rossiyaga boshqa yerga ishlashadi. Eng asosiysi o'zimizni yurtga manfaati tegmaydi-da ular. Shunday, shunday. Boshqa davlatga borib tegib. Albatta. Undan shu yerda ishlasa ham, mana topsa bo'ladi, qilsa bo'ladi. O'shanda xato qilib, uje tajriba bo'lsa, 30-40 da uje u professional darajada o'zini ishini ustasi bo'ladi. Nima soha? Bitta agrar qulupni emas, boshqa sohalarda bo'lsa ham, o'sha 30-40 ga kirib, o'sha o'tib ketgandan keyin o'sha xato qilishga qo'rqadi. Misol uchun aytaman, uzr, gapingizni bo'ldim. Bitta usta, uy quruvchi usta kimdir podsobniy bo'lib yuradi. Kuniga 70 ming, 80 ming yoki 100 ming pul oladi. Balki 150 ming olar podsobniy. Sababi u bola ashy narsadan boshqaga yaramaydi-da. Insonga pul boshqa odamga manfaatingiz tekkansa gina beradi xolos. Ha, boshqa usta bor, misol ko'p ustalar mana bilaman, 3 ta 4 ta guruhga qilib qo'ygan. Odamlar boylar o'chirib turadi ustaga. Qarab turadi. Oyiga 5000 bemalol topadi u odam. Balki 3000 topar. Rossiya Koreyan pulini hasakamga topib qo'yadi. Shunaqa. Sababi katta ish qiladi, odamni manfaati boshqa odamlar u odamdan manfaat ko'radi. Chiroyli qilib uy solib beradi. Aytapanki, o'chirib turib zakaz olishadi. Shuning singari hashi o'zini sohasini, agar boshqa soha bizning sohaga qiziqsa, mayli bemalol kelasin, o'rgatamiz. Mana ukamiz bor, Murodjon, kelib yurib, mana shu yerda oilasi bilan mana shu yerda turib, hamma yoqda o'rganyapti. U bola uzoqdan keladi, 20-30 kilometrdan keladi. Sababi biladiki, hozir hamma yoqda men ishlarimni o'zi boshqaradi. Biz misol boshqa yoqqa safarga ketsak, boshqa yoqsa o'zi qilyapti. Sababi keyingi yildan, uje keyingi yildan, keyingi yildan bitta katta xunarni egasi bo'ladi. Bemalol bitta joyda olib, o'zini joyi yo'q taqdirda ham bitta joyda shunday ijara oladi-da, bemalol katta daromad qilishga ahli yetadi bu bola. Shunaqa. Uni kengayish kerak, uni rivojlantirish kerak yana ham. Bizda o'zi shuncha yil yetadi. Imini qulpning soha bo'yicha faqat sekret qilib olingan, uni hech qanaqa sekret joyi yo'q. O'zi oddiy bitta narsa. Qancha ko'p bo'lsa, shuncha odam, qancha ko'p odam ekib, oddiy 2 sotli mana shu joyingiz ham 3 sotli, 4 sotli shu joydan mana daromad qilib boshlab, shu darajada mana shu joyingiz uje bitta oilani bemalol boqqan, boshqargan, uje Koreyaga ehtiyoj qolmagan. Hozir mana ko'chatxonangiz o'zi 2tami, 3tami? Ko'chatxona 30 sotlidan oshiqroq hozir. Shu atrofda 4ta, 3ta. 3ta. 3ta 4ta joyda ko'chatxona. 2ta. Yana hosil oladigan joyingiz yana hozir 2ta joyda. 1 gektardan oshiqroq. Uje hozir 2 yilda uje mana qo'rqmasdan uje boshlab tashlayapti. Shunday, shunday. Uje bir marta emas, yiliga 4-5 marta o'sib boryapti. Albatta, inshaalloh. Yiliga uje 10 marta o'sish kerak edi, masalan, lekin okay. Endi bu hozir ochilmagan qirralarimiz yo'q, hammasini aytib bo'lmaydi endi. Ya, to'g'ri, endi aytmoqchi bo'lgan. Juda ko'p, hali Koreyada ko'p ilmlar juda ko'p. Hozir misol atapleniya qilmasdan qulpna yetishtirish, ular hali qo'llab ulgurganimiz yo'q. Frigo ko'chatlarni yetishtirish, undan tashqari F1 ko'chatlarni yetishtirishga ham harakat qilib qo'yganmiz. Uni keyingi videolarimizda inshaalloh chiqqandan keyin amaliy ko'rsatamiz, xudo xolisa ularni. Nasib qilsin, aka. Inshaalloh. Asosiysi shu qiziqayotgan, qulpnaga qiziqayotgan, ikkilanayotganlarga qilishsin, ikkilanishmasin. Bo'lsa daromad bo'ladi, bo'lmasa tajriba bo'ladi.
hiç kim ayıplash kerak emas. Uni hosillarligi zo'r bo'lib ketishi bizani qo'limizda emas. Bizi Alloh bilguvchi. U asosiysi o'zini niyatiga bog'liq, o'zini o'ziga bog'liq. Shunga biz ham bir xursand bo'lib qolamiz. Mana nechtadir odamga ko'chat bergansiz, mana yaxshiliklarni eshitib turaman deyapsiz-ku. O'sha orqasidan yaxshi baraka topsa, misol uchun biz ham xursand bo'lamiz. Asosiy maqsad o'zimiz o'zingizniki bo'lish kerak emas ekan-da. Niyat xoli bo'lish kerak. Boyagi narsa 5 ta narsani aytdingiz-ku. O'shanga 6-siga niyatni qo'shish kerak-da. Niyat yaxshi bo'lish kerak. Shuncha narsa eksam, men kimga nima qilib qo'ya olaman? O'sha qiynalgan oilaga yoki mahallam uchun yoki oilam uchun kimga nima qilaman? O'sha narsalarni rejalarga qo'shib qo'yish kerak. Inshaalloh. O'shanda Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Ko'pchiligiga o'ke, mayli, barakasini bersin. Mayli. Ko'rib bir xursand bo'ldik. Mayli. Xudo xolasa. O'ke, keyingi videolarni qilish nasib qilsin. O'ke, xo'p, mayli, sog' bo'ling.